Assalomu alaykum. Kanalımız obunachilari. Bugün biz sizlarga qon suyultirish uchun tabiiy mahsulotlar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Ular quyidagicha: zaytun va zig'ir yog'i, olma sirkasi, sarimsoq va piyoz. Sarimsoqning muntazam iste'moli qon quyilish ehtimolini kamaytiradi. Limon, lavlagi, kakao va shokolad, achchiq shokolad, baliq va baliq yog'i, pomidor tama sharbati, malina, qulupnay, gilos, smorodina, zanjabil. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang.